Assalomu alaykum. To'qimachilik va tikuv trikotaj sanoati bugungi kunda respublika iqtisodiyotining muhim sanoat tarmoqlaridan biriga aylanib kelmoqda. Mamlakat iqtisodiyoti va hududlarining rivojlanishiga katta hissa qo'shmoqda. Davlat rahbarining to'qimachilik sanoati mahsulotlari eksportini 4-5 milliard dollarga yetkazish va tayyor mahsulot eksportining hajmini keskin oshirish bo'yicha vazifalari va soha vakillari oldida yangi imkoniyatlarni ochib bermoqda. Uyushma tomonidan xalqaro hamkorlar bilan birgalikda yangi bozorlarni o'rganish va xaridorlarni jalb qilish bo'yicha o'tgan davr mobaynida 30 dan ortiq davlatlarga turli biznes turlari amalga oshirildi. Buning natijasida 600 dan ortiq yangi hamkorlarni topishga 15 ta xalqaro forum va ko'rgazmalarda ishtirok etish natijasiga erishildi. O'rganishlar shuni ko'rsatdiki, mahsulot sifatini oshirish bo'yicha 10 dan ortiq xalqaro standartlar 250 dan ortiq korxonada tatbiq etildi. Bu organik mahsulotlar ishlab chiqarish hajmini oshirishga, ishlab chiqarishda barqarorlikka erishish va yangi bozorlarga kirish imkonini yaratdi. BMTning Yevropa Ittifoqi bo'yicha komissiyasi bilan birgalikda ishlab chiqarish zanjirida shaffoflikka erishish maqsadi DNA tizimi korxonada tatbiq etilmoqda. Bugungi kunda shaffoflik o'sha brendlarning asosiy talablaridan biriga aylangan. Kadrlar tayyorlash va sohaga xalqaro ekspertlarni keng jalb qilish maqsadida Xalqaro mehnat tashkilotining BTBOK dasturi Xalqaro moliya korporatsiyasi bilan hamkorlikda Bangladesh va Shri-Lanka davlatlariga biznes turlar tashkil etildi. Ushbu davlatlarni brendlar bilan ishlash malakasi o'rganildi. Natijada bangladeshlik ekspertlarni mahalliy korxonalarga jalb qilish ishlari keng ko'lamda olib borilmoqda. Bundan tashqari, Germaniyaning JAZ tashkiloti bilan hamkorlikda respublikamizning turli hududlarida, jumladan Qoraqalpog'iston Respublikasi dual ta'lim tizimi joriy etildi. BetaWork dasturi va BetaCotton loyihalarini O'zbekistonda rasman faoliyatini boshlash natijasida ustoqmachilik uyushmasi va Germaniyaning JAZ tashkiloti hamkorligida 27 ta ortiq mahalliy korxonalarda munosib mehnat tamoyiliga asoslangan, barqarorlikka asoslangan ishlab chiqarish tizimi keng joriy etilmoqda. Bu esa Disney, CNM, H&M kabi 40 dan ortiq brendlar bilan bevosita mahsulot yetkazib berish bo'yicha muzokaralar olib borishga imkoniyatni yaratdi. Bundan tashqari, to'qimachilik sanoatida keng ko'lamli islohotlar va ularning keng targ'iboti natijasida xalqaro hamjamiyatning e'tiboriga tushdi va e'tirof etildi. Buning natijasida O'zbekiston ilk bor 2 yirik xalqaro to'qimachilik va tikim federatsiyalarining O'zbekistonda tadbirlarni o'tkazish yuzasidan huquqini qo'lga kiritdi. ITMF Annual Conference va World Fashion Convention 2024 tadbirlari 2024 yilning 8-10 sentyabr kunlari Samarqand shahrida bo'lib o'tishi rejalashtirildi. Ushbu tadbirlarda 600 dan ortiq yirik brendlar, yirik assotsiatsiyalar, resurs kompaniyalar va global to'qimachilik sanoatining yirik vakillari bir joyga jamlanadi. O'zbekiston to'qimachilik sanoatidagi islohotlarni keng namoyish qilish va yangi hamkorlarni topish uchun unikal imkoniyat beruvchi ushbu tadbirlarga tayyorgarlik ishlari olib borilmoqda. Barcha to'qimachilik sanoati vakillari yaratilgan imkoniyatlardan keng foydalanishga chaqirib qolamiz va O'zto'qimachilik uyushmasi sizlarga ushbu masalalarda ko'makchi ekanligini yana bir bor eslatib o'tamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.